Namaz okuyanda ruhi terbiye meşayihleri kalp hazırlığı lazımlığını takitlediler. Yani namazhanın kalbi hazır bozun. Kalp hazır boldu degeni ne mi degeni? Kalp hazır boldu degeni, kalp özü meşgul boptırgen nerseden başkasını unutuşu. Namazda kalp hazırlığı, demek namaz okuyatken kişinin namazdan başka nersenin tamamen unutuşu bilen bulan. Özü namaz labı pıçırla yaptığı hayalı pazarda yürümeydi. Mana ruhi tabiye bularını o'rgatadi bizga. Hop, kalp hazırlığı şunaqa narsayken, adamlarda her dam hayallik bor, her narsalar bor. Bularını qana qilib muolaja qilamiz desa, şu muolajasini o'rgatadi. Kalp hazırlığını ta'minlaydigan bir necha omillar bor, deydi ashoyihlar. Shulardan biri namaz o'quvchi talaffuz qilayotgan so'zlarini ma'nosini tushunib, o'shilarga zehnini qo'ysin. Bizga o'xshab arab bo'lmasdan tushuna olmaydigan bo'lsa, alal aqal umumiy ma'nosini bilsin. Nima qilayotganligini, Qur'onni o'qiyotganini, Allohning kalomini tiliga olayotganligini zinhor unutmasdan qalbidan shuni jo qilib tursin. Butun vujudi bilan demak his etsin, qalbi hozir bo'ladi. Qalb hozir bo'lishligiga mone bo'ladigan narsalar ikkiga bo'linadi. Tashqi narsalar. Tashqi narsalar asosan ko'z bilan quloqdan kiradi. Men Allohu akbar deb quloq qoqdim-u, ko'zim oldida bir narsalar jimirlab, naqsh nigor bilan turibdi, xayolimni o'shiga tortyapti. Demak qalb hozirligi qochdi. Ko'zim bir narsaga tushyapti. Allohu akbar deb quloq qoqdim-u, quloqimga har xil ovozlar kelyapti, o'shining ma'nosini xayolimdan o'tkazyapman. Demak, meni tashqi mashg'ulotlar qalbimni hozirligini o'g'irladi. Buni ilojini qilish uchun namozxon mustahkam aqida bilan namozda turganda ana shu qiyomda turganda sajdagohiga ko'zini tikib tursin, boshqa yoqqa burmasin. Hatta Rasul Akram aleyhissalatu vesselam aytganlar. Bir kiyim bor ekan, naqshinkor, kiyim namoz o'qib turib, to'xtab, namozdan keyin shart yechib, "Men buni olinglar. Meni mashhur qildi. Meni naqshsiz kiyimim beringlar menga." deb olganlar. Demak, mana shu narsani ta'minlashimiz kerak. Kiyim kechakda, joy namozda, qarshimizda turadigan narsalarda ko'zimiz tushsa, xayolimizni tortmaydigan bo'lishi kerak. Shuningdek quloqni ham ehtiyotini qilish kerak. Turli ovozlar, boshqa narsalarni quloqqa kirishidan emin bo'lgan holda namozga qoyim bo'lish kerak, takbirini aytish kerak. Ikkinchi qalb hozir bo'lishini ta'minlovchi omil Allohning buyukligini, haybatini his qilib turish. Men kimni oldida turibman? Kim bilan munojat qilyapman? U zot har bir narsani ko'ruvchi, biluvchi, eshituvchi, ihota qiluvchi. Men uni ko'rmagan bo'lsam ham ojizligimdan u meni ko'rib turibdi. Qalbimni ichida nima kechayotganini ham bilyapti degan tushuncha bilan Allohning haybatini sezib turish kerak. Allohning buyukligini zinhor unutmasdan namoz o'qish kerak. Qalb hozirligini ta'minlovchi omillarning uchinchisi umid. Namoz o'qiyapman, umid qilaman qabul bo'ladi. Alloh meni mana shu namozimni evaziga jannatga kiritadi. Mukofot beradi degan umid bor. Ana shu umid agar xayolim boshqa yoqqa chalinsa, shundan mahrum bo'lib qolaman degan ma'noda bo'lsa, demak qalbi hozir turadi. Mana shu haqiqatlarni biz o'rganishimiz kerak. Mana shu haqiqatlarni hayotimizga tatbiq qilib borishimiz kerak. Hozirgi o'qiyotgan namozimizni saviyasini ko'tarishimiz kerak. Yuksakka chiqarishimiz kerak. Namozimizga ruh kiritishimiz kerak, jon kiritishimiz kerak, mohiyatini anglab yetishimiz
kerak.